Yo'q. Senyora! Ha? Daqa ke! Bitta baqiraverasiz. Mana buni qara, basharasi sanga o'xshar ekan. Qayerdan o'xshaydi? Ko'zim qarang, piskim bo'lib yotibdi, manikini qarang. Зато bu millioner. Oh. Millionerda shunaqa tirinchi bo'ladimi? Qarang, skelet bo'lib yotibdi. A bular ximikat yeydi-da. Mana qara, zo'r plan bor. Xullas, shuni basharasidan foydalanib pul ishlaymiz, millioner bo'lamiz. Qanaqa qilib? Ishqim, Diyorani o'zimikan? Ha, xolacha, qilsang o'zi. Eshitdinglar motivatsiyani. Assalomu alaykum. Boy bo'lishni xohlaysizlarmi? Hamma xohlaysan. Hamma xohlaysan. Ayol kishiga o'xshab gapir. Здравствуйте. Деньги любишь? Hey, ruscha gapirma, o'zbekcha gapir. Agar boy bo'lishni xohlasalaring, men Нормально, sen bildirib qo'yyapsan. Motivatorga pul bo'lishni xohlasalaring, qancha yaxshi pul bilan gaplashadi, shuncha ko'p keladi. Bu pul chaqiradi-da, pul chaqiradi. Tushunyapsizlarmi buni gapini? Pulni silanglar har kuni. Pul keladi o'zi deyapti. Qarsakinglar bo'lsin. Kela olasizlar. Nima bo'lyapti bu yerda? O, senyora yanga. A bakalashkaning pulini qachon berasiz? Ты кто? Bakalashkachidan qarzmisiz? Yo, yo, boriqol, kimlardir bu Diyora u bu motivator. Ha, boriqol. Распродажа, mana распродажа bo'lib ketdi. Sochingni qashima, bitlaganmisan, ha? Yana klient keldi. Assalomu alaykum opajon, Diyora u butuqqa